Assalomu alaykum. Hurmatli Munisa Rizayeva. Shunday chiroyli, shunday qomatli, shunday latofatli kelib bitta kalbolaga berib yubordingiz. Bo'lib ham boshqa yerli ekan. O'zimizda shunaqa kallar bor edi, qoni toza kallar bor edi. Kal kerak menga demaysizmi? Men ham chachim ovorardim, mana chiroyli qilib o'stirmasdi. Hurmatli Munisa Rizayeva, siz bu qilig'ingiz bilan butun O'zbekiston kallarini ranjitdingiz. Musofirlar uchun ajoyib yangilik. Endilikda sizlarda uyingizga bez komissiya pul yuborish imkoniyati mavjud. Buning uchun kommentariyadagi silka orqali Tinkoff kartasini zakaz qiling. Karta bepul, dastavka ham bepul. Fohishalardan yuqadigan gonoreya kasalligi. Gonoreya, ya'ni so'zak kasalligi. Jinsiy yo'l bilan yuquvchi, gonokok infeksiyasi chaqiruvchi og'ir xastalik hisoblanadi. Bu jinsiy yo'l bilan yuqqandan keyin 3-7 kunlarida o'z belgilarini bera boshlaydi. Ya'ni isitma 38-39 darajagacha ko'tarilishi, jinsiy yo'ldagi og'riqlar, moyaklardagi og'riqlar, siyish vaqtidagi achishish hamda jinsiy a'zodan ajralmalar kelib turishi bilan namoyon bo'ladi. Bu ajralmalar oq, sariq, yashil ranglarda bo'lishi mumkin. Agar bu kasallik davolanmagan hollarda jinsiy a'zolardagi og'ir xastaliklarga olib kelishi mumkin. Hattoki bepushtlikka ham sabab bo'lishi mumkin. Bundan tashqari kam uchraydigan qonga hamda bo'g'imlarga o'tishi natijasida hayot uchun og'ir xastaliklarni chaqirishi mumkin. Ushbu videoni har xil partnyorlar bilan jinsiy aloqa qilishni yoqtiruvchi do'stlarimizga yuborib qo'yamiz. Представляем вашему вниманию пластыри Тиноки. Очищают организм от токсинов, улучшают кровообращение, ускоряют обмен веществ и повышают иммунитет через активные акупунктурные точки, расположенные на ступнях ног. Эффективность пластырей Тиноки доказана многочисленными клиническими исследованиями. Заказывайте детоксикационные пластыри Тиноки прямо сейчас.